Siz? Kutmagan mıydın? Siz qamalmagan mıydınız? Agar siz ham mendan boyroqini topib, meni tashlab ketganingizda, shu taqdir qaytarilardi. Bu gal yozishmalarni o'chirmasdan screenshot qilib olgan. Lekin u mashinik menga Telegramingdan haqiqiy rasmini jo'natib yorsa, nima qilasan? Bilmay xatolar qilar ekanmiz. Keyin esa jazoimizni olgach aslida erkinlikning baxt ekanligini juda kech tushunib yashaymiz. Bekzod aka, bugun kuni bilan xayolimdan ketmadingiz. O'sha ayolning yuzlarini tilib tashlasam, qasdimni olaman deb o'yladim, oyi. Mana o'sha. To'yib quchoqlagim kelyapti. Yana kelaman qizim. Yana kelaman. Kelasiz-a? Albatta kelaman. To'yib-to'yib bag'rimga bosqim kelyapti. Ko'rganimga Xudoga shukr. Allohim panohida asrasin seni qizim. Opa. Odam senchalik ahmoq bo'lmasa kerak. Juda katta ketgan eding-ku. Yosh bolaga ish buyur, ketidan o'zing egor. Katta gapirguncha katta non tushla, tirranchi. Bu senga otangni o'yi emas. Bundan keyin hammani kirini sen yuvasan. Oyoq kiyimini ham tozalaysan. Opa. O'sha kuni o'zingiz ko'rdingiz-ku. Qo'lini o'ldirmoqchi bo'ldim, lekin qo'lim nishab qolishdi. Bu menga bahona emas. Menga natija kerak. Agar aytganimni qilmasang, o'zimni qo'limda jon berasan. Tushundingmi? Bilib qo'y, tirranchi ayab o'tirmayman. Opa, yo'lakda soqchilar turibdi, tez bo'ling. Ne geldi yapsan? Aldaganim yo'q, Lola aytdi. Qarro lekin. Boring. Mara rostdan ham odam emas ekan. Shahinani yomon ko'raman. Bechora Marani aytganini qilaman deb eplolmagani rostdan ham unayib emas. Uni to'xtatib qolishim kerak. To'xtatib qolganim yaxshi bo'ldi vaqtida. Mara esa uni bir og'iz gapiga shunchalik urib tashladi. Bu ayol tuqqanini ham ayamaydi. Agar men ham ozgina xato qilsam, men ham shunaqa qilishi aniq. Yaxshimisan? Voy, o'rniga yotqizaylik. Suv, suv, suv. Ey xudoim. Voy, nima bo'ldi? Ovqatlanganmidi? Ol, suvdan ich. Nima bo'ldi? Qo'rqitvordingiz odamni, tinchlikmi? Boshim aylanib ketdi, bilmadim. Davleniyam tushib ketgan shekilli. Menda limon bor edi, olib kelaymi? Hozir, hozir. Men qaraylar. Qolganlar ishni davom ettirsin. Nazoratchilar kelsa gap eshitamiz. Bularni bir-biriga mehrini qaraya. Umri ham boshliqman deb qarab o'tirmaydi. Birga ishlayapti.
Bittasi yiqilib qolsa, men boshliqman demasdan o'zi kelib yordam qilyapti. Ularda odamgarchilik kuchli ekan. Shularni guruhiga o'tsam bo'larkan. Meni o'z tarafiga olisharmikan? O'zi tashqari sovuq bo'lgani uchun ichkariga kirgan edik. Bo'l, sen qarab tur, olib chiqinglar. Toza havoga olib chiqinglar. Turing. Hamma o'zining ishini qilsin. Hoy. Hoy. Menga gapiribsanmi? Ha, senga ishlayver. Gapim bor. Meni eshit. Meni o'z guruhingizlarga olasizmi? Buning uchun nima qilishim kerak? Seni. Kulma, jiddiy aytayapman. Maradan to'yib ketdim. Boshqa guruhga o'tmasam bo'lmaydi. Tushunmadim. Buni iloji bormi, yo'qmi, shuni ayt. Bilmadim. Buni qumrapa hal qiladi. Odatda yeng kelgan mahkumalar guruhlarga olinadi. Sen axir maran odam bo'lsang. Qumrapa hal qiladi degin. Tushunarli. Rahmat senga. Biz yuvganimizdan keyin yuvasanlar. Yo, men kir yuvmoqchi emasman. Keyin yuvaman. Sizda gapim bor. Xo'sh, nima deysan, gapirchi. Haligi sizlarda mehr-oqibat, odamgarchilik kuchli, to'g'rimi? Keyin hamma bir xil ish qiladi sizlarda. Xo'p, aytadigan gaping shumi? Iltimos, meni guruhingizga oling. Bu nima deganing? Marani guruhidasan-ku, shu yerda yuraver. Yuribsan-ku? Yo, gap olgani keldingmi? Yo'q, unaqa deb o'ylamang. To'g'risi, men rostdan ham sizni guruhingizga o'tmoqchiman. Boshchama, qotirma. Bunaqa gaplaring menga o'tmaydi. Iltimos, yo demang. Sizni guruhingiz eng yaxshi guruh. Hamma teng. Marani guruhi desa, odamni odam o'rnida ko'rishmaydi. Muhabbat, bu yerga kelganingda guruhni o'zing tanlagansan. Hech kim seni majbur qilmagan. Biz boshqa guruhdagi sarqitlarni o'zimizga olmaymiz. Seni deb kim men mara bilan urushib yuraymi? Tinchgina qolaver joyingda, xo'p? Xo'sh. Iya, umringda birinchi marta men uchun bozor qilib kelyapsanmi? Oching. Iya. Bu sizga emas. Kimga? Bu Rayaga. Mehr bilan tayyorladim. Ha. Mana buni esa shaxsan Rayani o'ziga yetkazish kerak. Shundoq qamoqqa kirib shunda ochib Rayaga shunda o'zim og'izlariga sop chiqsammikin? Ey, men sizga jiddiy gapiryapman. Ataylab bittagina shokolad oldim. Qolgani tushonka, kolbasa, sir, shunga o'xshash narsalar.
Raya aynan mana shu shokoladni juda yaxshi ko'radi. Qolgan narsalarni mahbuslar bilan bo'lishishi mumkin, lekin buni hech qachon hech kim bilan bo'lishmaydi. Unda gap yo'q. Zo'r o'ylabsan. Demak, erkin nafas oladigan kunlarimiz kepti. Rayhonni nariga dunyoga jo'natib yuboramiz. Shaxsan agar buni o'ziga yetkazsangiz, shaxsan Rayaga. Bo'ldi, bo'ldi, yetkazamiz. Albatta yetkazamiz. Qani qani, o'zim joylayman jonim. Qani, ketdik xonim. Bo'pti, ketdik. Qanday tansiq taom ekan bugun? Osh ekan opa, osh. Shunaqa de. Osh degan. Osh. Voy. Ko'zingga qarab yur. O'zingni bos, men ataylab qilganim yo'q. Hammaga yoqimli ishtaha qizlar. Boshladik. Qani, olinglar qizlar. Kamroq. Qumri qarib ko'zing o'tmaydigan bo'lib qoptimi? Ha, tushundim. Odam qarigandan keyin ko'zam ketar ekanda. Ha endi opa, qarini qari deydi-da. Odam qarilikni ham tan olish kerak-da. To'g'ri. Haligi Qumri menga oshini ilingan ekan. Ha? Qo'lidan olmoqchi edim. Bexosdan qoqilib ketib, ustimga to'kilib ketdi. To'g'ri. Hammasi Mara aytgandek bo'ldi. Ishtaham ham yo'q edi. Maraga ilingandim. Oshni yaxshi ko'radi-da Mara. Ha. Yaxshi ko'raman oshni. Bexosdan oyog'im ilinib ustiga to'kib yubordim. Uzuringda. Hech qisi yo'q, Qumri. Hech qisi yo'q, Qumri. Keyin safar berarman, yaxshi ko'rgan ovqatingni. Ikkalalaring ham yuvinib tartibga kelib olaring. Bundan keyin qoqilmay oyoq ostiga qarab yurlaring. Xo'p bo'ladi. Xo'p bo'ladi. Xo'p bo'ladi. O'zingcha meni karserdan qutqarding-da? Yo'q. Men ikkalamizni qutqardim. Men senga rahmat demayman. Men seni rahmatingga zor emasman. Bundan keyin oyog'im ostida o'ralashma. Ko'zingga qarab yur, Qumri. Sen ham mendan nari yur. Ko'chaga chiqib kelamizmi opa? Ketdik. Ha, yurlaring. Chiqib kelamiz. Tur, ketdik. Mana bu sizga ekan. O, rahmat. Sog' bo'ling. Ha.
Nima bo'ldi yana? Qani nima berib yorishibdi? Bu gal men yoqtirgan shokoladni unutibdi-ku ahmoqlar. Mayli. Bir gal shokolad yemasam yemapman-da. Muhimi qahvani unutmabdi. Shunisiga ham rahmat. Bu yoqda tursin. Qolganini mayli, qizlarga beramiz. Men orqamdan ergashib qolding. Bor o'sha marang yoniga. Iltimos, meni haydamang. Ustodizga oling meni. Sizga hurmatim baland. Maradan to'yib ketdim, ishoning. Men senga nima uchun ishonishim kerak? Bularni atay siz uchun oldim. Meni nima yaxshi ko'rishini bilarkan sana? Bu meni yaxshi ko'rgan shokoladim. Yemaganimga ancha bo'lgan edi. Birov qo'lidan o'zi narsa yemayman-u. Lekin bu shokoladni juda sog'inganman. Mazasını rosa sog'ingan ekanim. Rahmat senga. Erkinlikdagi paytlarim esimga tushib ketdi. Bu shokoladni har kuni yerdim. O'sha paytlar. Keling men. O'z guruhingizga olasiz-a meni. O'ylab ko'raman. Yomon qizga o'xshamayapsan. Nima yaxshi ko'rishimni ham bilarkansan. Balkim til topishib ketarmiz. Men yaxshilab o'ylab ko'ray, ertaga aniq javobini aytaman. Rahmat sizga. Xo'p. Olasiz-a? O'ylab ko'raman. Afsuslanmaysiz, borimni beraman. Bo'pti, bor. Boraver, o'ylab ko'raman. Kerak emas. Mazasını. Ana bo'ldi. Qizaloq tayyor. Ismini Manzura deb qo'yamiz. Xo'sh, Qodirjon, ana endi hujumga o'tamiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sizning telefon raqamingizni
Botirjon bergandilar. Judayam muhim ishim bor edi. Ana endi javob berishini kutamiz. Voy. Nima bo'libdi menga? Voy. Voy, qizib ketyapman-ku. Bo'g'ilib ketyapman. Voy, boshim. Ko'zim tinib ketyapti. Qara. Menikini ham ko'rib bering. Yoshingni bildiradi. Rostdanmi? Qancha yashar ekanman? Ha, umring hali ancha uzoq ekan. Ro'molingni nima bilan? Murabba, turing. Yuring, nonushtaga chiqamiz. Tura qoling, bo'ling. Qumroppa. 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 Qumroppa, Qumroppa, bu yoqqa qaranglar. Ha, nima bo'ldi? Qumroppa, Qumroppa, o'zingizga keling. Voy, voy, nima kerak Qumroppa? Yordam beringlar. Yordam beringlar. Shifokorni chaqiringlar. Qarab turmasdan yordam bersalaringchi. Yordam beringlaring. Nafas olmayapti. Shifokorni chaqiringlar, yurak urmayapti. Chetga, chetroq o'tinglar. Senlar qilgansanlar hammasini. Senlar javob berasanlar. Senlar aytasanlar. Tez yordam chaqiring. Endi nima bo'ladi? Bitta qo'lingni tekkizmalaring. Tez yordam chaqiring. Voy, nima bo'ladi? Qo'lga nima bo'ldi? Kim qildi? Qumri, kechagina shu yerda soppa-sog' o'tirgan edi. Men bilan janjallashib o'zini ko'rsatayotgan edi. Aha, inson umri bir lahzalik deb shuni aytsa kerak.
ishqilib qolgan mahkumalarni shu yerdan oliga chiqmasin-da. Ha. Ajal kelsa qarimi, yoshmi qarab o'tirmaydi. Degani shu bo'lsa kerak. Gapingizni shamol uchirsin, opa. Hali qumri tirikmi, o'likmi, ma'lum emas-ku. O'zim ham ertalabdan nega hali ham uyqudan turmadilar degandim-a. Qumri opaning ko'p uxlaydigan odati yo'q edi, bechora. Qush uyqu edi ular. Menga o'z opam deydilar. Shu yerga kelgan kunimda yo'q, o'z himoyasiga olgandi. Tug'ishganimda edi. Qumropadan ko'rgan mehrimni o'z vaqtida onamdan ham ko'rmagandim. Bechora, to'yingda o'zim o'ynab beraman deb ko'nglimni ko'tarardi. Yaxshi niyat qilaylik. Shu so'nggi 2 kun ichida Xoliqov va Qumri bilan muloqotda bo'lgan mahkumalarning hammasi tergovga chaqiriladi. Birinchi navbatda siz Sharipov va Ma'mura. Siz Xoliqov bilan tortishib qolgan ekansiz. Siz bilan yaqin bo'lgan hamma mahkumalar alohida tergov qilinadi. Tushunarlimi? Xo'p, xo'p, tushunarli. Nega menga bunday tikilib qoldilaring? Men Qumrini zaharlaganim yo'q. Men uni zaharlaganim yo'q. Marhamat o'tiring. Mahkuma Sharipova. Siz kecha Mahkuma Xoliqova bilan nima sababdan urushdingiz? Men? Men u bilan urushganim yo'q. O menga o'zini oshini ilindi. Ishtahasi yo'q ekan. Mayli. Menga bera qol dedim. Oshini olib kelayotganda birdaniga qoqilib, noshudlik qilib ustimga oshini to'kib yubordi. Men esa jahlim chiqdi. Kimdir yoqtirgan ovqatingizni ehtiyotsizlik qilib to'kib yuborsa nima bo'ladi? Lekin mahkumalarning aytishiga qaraganda siz unga ovqat solingan temir idishni otibsiz. O'rtoq tergovchi, aytyapmanki sizga biroz jahlim chiqdi. Xolos. Men unga uzr so'ranoshud deb temir tovoqchani unga otib yubordim, xolos. Bo'ldi. Biz shunchaki ikkita tanish bir-biriga bo'lgan munosabati ham hazil edi. Hazil. Lekin ikkingiz urushib ketibsizlar-ku. Yo'q. Biz shunchaki yuzma-yuz gaplashib oldik.
O uzr soradı. Xoliqova sizden uzr soradı mı? Ha. Keçi bexosdan bo'ldi. Rostdan ham u bechora bexosdan qoqilib ketdi. Yaxshi ayol edi. Saxiy. O'z ovqatlarini doim hamma bilan bo'lishardi. Hatto men bilan ham. Nega Xoliqova haqida o'tgan zamonda gapiryapsiz? Axir u vafot etmadimi? U o'lmadimi? Yo'q. Sizga kim bunday dedi? Men uni yotoqxonadagi ahvolini ko'rib o'ldi debman. Yo'q, u zaharlangan ekan, o'ziga keldi. Yo'q, qarang. Bilasizmi, men juda ham xursandman tirik qolganiga. Bir necha kun davolangandan so'ng orangizga qaytadi. Yo'q, juda ham yaxshi xabar-ku. Bizdagi ma'lumotlarga qaraganda, Xoliqovaga shaxsiy adovatingiz bor ekan. O'rtoq tergovchi. Bu g'ibat. Boshqa mahkumalardan bo'lgan g'ibat. Unga nisbatan meni qanday adovatim bo'lishi mumkin? Uni men bilan ishi yo'q. Uni muddati menikidan kamroq. Ba'zida to'qnashib qolsak, bu shunchaki talashish. Ayollar orasida bo'lib turadi. O'zingiz tushunasiz-ku, o'rtoq tergovchi. Shunday deng. Siz Xoliqovani zaharlanganini hali menga yopishtirmoqchimisiz? Qaysi ahmoq bir mahkuma bilan urushib, uni oshkora zaharlab, muddatiga yana muddat qo'shkisi keladi? Nima? Men shunchalik tentakka o'xshaymanmi? Axir uni zaharlanganini men hozirgina sizdan eshitib turibman-ku, o'rtoq tergovchi. Siz o'zingiz mahkuma Xoliqovaning o'limini orzu qilaman degan ekansiz-ku. Shunday emasmi? Siz meni uni hozirgina o'ldi deganim uchun shunday deb o'ylayapsiz, to'g'rimi? Men nimani orzu qilaman, bilasizmi? Mana shu yerdan tezroq chiqib ketishni. O'z uyimda o'tirishni, tinchgina. Kelib-kelib qo'mirini o'limini orzu qilamanmi? Muddatimni yarim o'tib bo'lgan bo'lsa, erkinlikka chiqishimga esa 3 yildan oz muddat qoldi. Kun sanab o'tirganimda kelib-kelib shu qo'mirini o'ldirgim keldimi? Adashyapsiz, o'rtoq tergovchi. Muddatimga muddat qo'shib, qolgan umrimni bu yerda chirdimmi? Uni o'ldirish menga nima kerak? Agar birovda adovatim bo'lsa, shartta uni yuziga aytaman-da, ochiqcha gaplashib olaman. Bo'ldi.
Kaçanlardır erimni öldürgenim için? Komrını zaharlanganına. Menge yapıştırmayın. İltimas. Biz yana tekşiramız. Soqchi. Olib chiqib keting. Ha. Assalomu alaykum aziz muxlislar. Mana Qora atir gulining 2-chi fasli ham efirni ko'rdi. Filmimizni ikinci rejissyori hamda shu filmni aktrisasi sifatida hammalarga filmimizni tomosha qilib, baholarni berishingizni so'rab qolamiz. Muad video kanaliga podpisatsiya qilishni va like bosishni unutmanglar. Hammaga rahmat. Aytadimi hayotimga men yo'qotgan bahorlar. Aytadimi suyukligim qulog'imga izhorlar. Kulsam endi meni yig'latmanglar. Yerda yursam bas yashashni menga Kim aslida kimligini hozir kitak bilsaydim Ko'zlariga qarab turib yolg'onlarim ko'rsaydim Yaqin insonlarimni qadrimni yo'qotmasdim Ikki dunyo xiyonatning botqog'iga botmasdim Balki bu sinovman yoki taqdir peshona Meni ado qilmasaydi shu kichkina xona Qaytadimi hayot